Endi qo'lida pichoq, hamma yo'g'i qon, erini o'ldirib qo'ygan holatda chiqadi. O'lidi, olib ketishlikni aytadi. 10 oyog'ini soniga pichoq tiqadi. Undan chiqarib turib, bo'yniga tan jarohati yetkazadi. Undan olib yuragiga uradi pichoqni. Kechqurun kechasi birlardan o'tganda shofir o'sha xonadonga kirib keladi. U xotin o'sha shofirga ham majbur qilib o'lidi shofir kelguncha sudrab tashqariga doroza xonasiga olib chiqib qo'ygan bo'ladi. O'lidi mashinaga shofir bilan birga u xotin o'zi yuklaydi. Sizni yopish kerak bo'lsa, boshqa tomondan chiroyli qilib yopsa ham bo'ladi-yu. Faqat nima og'ir jinoyatni kimidir bo'yniga ilish kerak, shu bilan katta moddiy manfaat bormi? Yo kimidir kreslasi yuqoriga ko'tariladimi? Men Oyif Tohir Abdurazakovman. Abdurazakov Abdulboriyni dadasi bo'laman. O'g'lim ijtimoiy tarmoqda 2021 yilda diniy ta'lim olish maqsadida bir qori ayol bilan tanishadi. 1977 yilda tug'ilgan Shahrixon shahridan. Shu ayoldan diniy ta'lim olishni boshlaydi. Vaqtlar davomida bir kun kechqurunda kechasida o'g'limi o'zini yashash manziliga chaqiradi. Ya'ni diniy ta'limdan olgan saboqlarni topshirish maqsadida. O'g'lim u joyga borganda kechqurun bo'ladi. Tashqarida turib turishligini aytadi. Ma'lum muddatdan keyin o'g'limni chaqiradi, o'g'lim kirib boradi ichkariga. Kirib borganda u xotinning qo'lida pichoq, hamma yo'g'i qon, erini o'ldirib qo'ygan holatda chiqadi. Shunda o'g'limga o'lidi olib ketishlikni aytadi. O'g'lim unamagandan keyin merisaga chaqirib aytishimiz kerak. Doktor chaqiramiz, balki o'lmagandir deganda o'g'limni 10 oyog'ini soniga pichoq tiqadi. Undan chiqarib turib bo'yniga tan jarohati yetkazadi. Undan olib yuragiga uradi pichoqni. Urganda pichoqni ushlab qoladi. Ushlagan joyida pichoq tortganda o'ng qo'lini ikkita barmog'idan poyi uzilib ketadi. Chap qo'lini chaynab tashlaydi u xotin, o'lidi olib ketasan deb majbur qiladi. O'g'lim ko'p qon yo'qotish anaqasida o'zi yiqilish holatiga kelib qoladi. Shunda yerga o'tib, devorga suyanib o'tirib qoladi. Keyin o'zi bilan kelgan shofirni chaqirishga majbur qiladi. Telefonni oladi, o'sha nomerda u xotin terib beradi. Shofirni ichkari kirishlikka ko'chalarining nomlarini aytadi. Uylarining nomerlarini. Kechqurun kechasi birlardan o'tganda shofir o'sha xonadonga kirib keladi. U xotin o'sha shofirga ham majbur qilib o'likni shofir kelguncha sudrab tashqariga doroza xonasiga olib chiqib qo'ygan bo'ladi. O'likni mashinaga shofir bilan birga u xotin o'zi yuklaydi. Is soyga tashlab yuborishligini aytadi, o'zlari tomondagi soyga, lekin ular u tomonga yurmaganligi uchun shofir Andijon viloyat Jalaquduq tumanidagi Shahrixon soyiga olib kelib, suv kichkina bir ariqqa tashlab ketadi. O'g'limi uyga olib kelib tashlab ketishadi. Ertama o'g'lim men ishga ketayotganda o'g'lim uyg'otaman. O'g'lim turadi, qo'li baylangan holatda. Nima bo'ldi desam, yiqilib tushdim deydi. Uyimiz oldidan temir yo'l o'tgan, temir yo'ldan yurib katta yo'lga chiqiladi. Yetta ko'pchilik haqiqatan yiqiladi kechqurunda. Shu holatda bo'lsa kerak dedim-da e'tibor bermadim. Men ishga ketdim. Kechpayt kelganimda o'g'lim uyda yo'q edi. So'rasam, uydagilar uni bo'lgan holatda gapirib berishdi menga. O'g'lim Qirg'izistonga chiqib ketganligini aytadi. Keyin men advokat olish maqsadida bu narsani faqat advokat bilan hal qilish mumkinligini bilganligim uchun Toshkentga advokat olib kelgani ketaman. Yarim yo'lga borganimda ichki ishlardan menga qo'ng'iroq bo'ladi. Tez qaytmasangiz, bo'lmaydi. Uyingizdagilar hammasini ichki ishlarga olib kirib qo'ydik deydi. Kelsam hattoki 2 oylik go'dagimni ham ichki ishlarga olib kirib qo'ygan bo'ladi. Nevaralarimni hammasini. Boraman, ularga aytgandan keyin ular o'g'lingni topib bersang, bularni hammasini qo'yib yuboramiz deb aytadi. Men Qirg'izistonga telefon qilaman tog'alariga.
Tog'lar haqiqatan Abdulboriyni Qorasuv deganligini aytishadi. Uni tezda O'zbekistonga o'tkazib borishini ulardan iltimos qilaman. Ular O'zbekistondan O'zbekistonga postdan o'tkazishib boradi. Shunda biz o'zimizdagi ichki ishlar xodimlari, rayonda ichki ishlar xodimlari, operlari uni olib kelgani borishadi chegaraga. Chegaradan olib o'tayotganda paytida uni qo'rqitish boshlanadi. Agar bo'yningga olmasang, ayim bilan akayni qamab tashaymiz. Bo'yniga qo'yib yuborish oson ularni. Deb turib, ular o'limga nisbatan ugroza qilinadi. O'limi soddaligi, yoshligi, o'ta ishonuvchanligi buni o'sha ayiblarni bo'yniga olishlikka majbur bo'ladi. Bu birinchisi bo'ladi. Ikkinchi sababi, ertasi o'sha o'g'lim Qirg'izistonga chiqib ketishdan oldin bu ayol Andijon shahriga chaqiradi hamda bo'lgan voqeani hammasini bo'yniga olishlikka majbur qiladi. Agar bo'yningga olmasang, ota-onangni o'ldirtirib yuboraman. Akalarimni bilasan, Dubayda yashashligini, Misrda yashashligini deb qo'rqitadi. Puli ko'pligini, u xotinni o'zini muntazam karate bilan shug'ullanib borishligi shtomonlarning o'lim undan ham qo'rqadi, oilasiga ziyon yetishligidan qo'rqanligi uchun ham ichki ishlar bizdagilar chegaradan olib o'tayotganda bo'yniga olmasa, ayasi bilan da akasini olib kirib qamab yuborishligini bola ishonganligi uchun, yoshligi uchun ikkovi bo'lib turib, u o'zi bola chegaradan o'tgandan keyin hammasini u xotin aytgandek sxema chizib berganday, o'qizmay, tomizmay hammasini aytib beradi. Tergov o'sha bir marta tergov bo'ladi, shu tergov bilan ish yopiladi. Ish sudga oshish arafasida o'g'il qaytadan advokatlar kirib, buni qaytadan tergov boshlashlikka ariza berishadi. Ish qaytadan tergov bo'ladi viloyat prokuraturasida. Shunda videokamera ostida tergov qilinadi. Shunda u xotin bilan o'g'ilni bir joyga o'tkazib so'ralganda, u xotin hammasini bo'yniga oladi. Bu bolada ayib yo'qligini, aldab chaqirganligi, o'g'li kelguncha Abdulboriy kelguncha uni erini o'ldirib bo'lganligini, nima uchun o'ldirganligini hammasini ochiq-oydin gapirib beradi. Lekin tergov buni inobatga olmaydi. Birinchi bergan paytdagi tergovda bergan takazaniyalari bu to'g'ri hisoblanarmish. Demak, qo'lga tushgan bir jinoyatchi boshida yolg'on gapirsa-da, keyin haqiqatni gapirsa, demak, birinchi yolg'on gapirgani inobatga o'tib qolar ekanda. Buni shunaqa tushunsa bo'ladimi? Men buni tergovchiga gapirganimda, tergovchi o'g'lingizni odam o'ldirganligiga shunaqa guvoh topib beraman, o'zingiz qoyil qolasiz degan edi. Men mayli toping dedim. O'sha guvohi bu o'sha taksist bo'lib chiqyapti. Taksist o'g'ilni qo'lida sumkasida 2 metrdan 2ta arg'amchi borligini, ham qo'lida bitasi, pirchatkasi, maskasi borligini hammasini Abdulboriy o'ldirayotganda ko'rib turgandek hammasini gapirib beradi. Demak, u 2 metr sumkaning ichida 2 metrdan 2ta arg'amchi borligini shopir qayerdan bilibdi? Demak, bu prokuraturani menga shunaqa guvoh topaman sizni o'g'lingizni o'ldirganlik haqida degan guvohi ana shu shopir bo'lib chiqyapti. Demak, shopir ham o'sha joyda ishtirok etgan ekan. Nima uchun endi shopirga manzil koloniya beriladi-da, o'g'limga 18 yil sirok beradi. Bo'yniga olgan xotinga 13 yil 6 oy beryapti. Bu yerda adolat qani? Buni qanday tushunsa bo'ladi? Sudga murojaat qilganimizda, o'sha kunda o'zida adolat qilmadi sudya deyishimizga bizning ustimizdan administrativni ish ochib berdi. Sudni o'zi ko'ra olmadi, yozuv-chizuv qilganimizdan keyin boshqa tumanga o'tkazib yubordi. Shu bilan ish yopdi-yopdi bo'ldi. Bu Jalaquduq tuman sudyasi Nozim Parpiyev o'z ishiga haqiqatan loyiq insonmi yoki loyiq inson emasmi? Yoki rayon prokurori, bosh prokurori Bahodir familiyasini bilmayman, lekin bu odam ham qonunni biladimi yoki bilmaydimi? Haqiqatan bular o'g'limni jinoyat sodir etganligini oqizmay, tomizmay ko'rib turgan odamdek gapirib berayotgan prokuror, oqizmay, tomizmay ko'rib turgandek hammasini bilgan odamdek sirok bergan bu Nozim Parpiyev, demak o'zlari ham ishtirok etgan bo'lib chiqadi-yu bunaqada.
Bir yerde güvah yok. Güvah o hatunun özü yok, oğlu mu şopur. Başka bir yerde hiç kanaka güvah yok. Demek yani güvahlar iştirak etkiler. İşte prokuror bilen sudayam. Demek iştirak etken bu çıkardı. Bu ayol tergov paytida ham o'sha Toshtemir va Nargiza degan ayol hammasini o'zi bo'yniga olyapti. Lekin sud buni inobatga olmayapti. Buni tushunmadik biz. Aybdor o'zini aybdorligini aytib tursa-da, aybsiz odam aybim yo'q deb turgan bo'lsa, buni qanday tushunish kerak? Bu yerda o'g'limni aybsiz demayman. Buni ham aybi bor. Bu haqiqatdan o'sha jinoyatni ustida bo'lmagan u, lekin o'likni ko'rgan. O'likni olib kelib suvga tashlashgan. Bularda jinoyati boshqa. Bu ham aybdor asini olganda, lekin odam o'ldirishda aybdor emas bu. Uni o'ldirgan boshqa. Endi buni hammasini u xotin men o'zimdan qo'rqganligimdan, qamalishdan qo'rqganligim uchun bu bolani yoshligidan foydalanib, bu bolani bo'yniga ildim men. O'zimni olib chiqib ketish maqsadida. Lekin qamalganimdan keyin tushunib yetdimki, o'zimni diniy ilmim borligi uchun oxiratda ham erim o'ldirgan uchun javob berishligim va bir begunoh bolani ustiga tuhmat qilib, bo'xton qilib, uni ustiga ham butun jinoyatini, o'zimni jinoyatim bo'yniga ilib tashlaganligim uchun qo'rqganimdan mana endi men haqiqatni aytayapman deb aytayapti. Bu xotin sudda ham o'sha oxirgi bergan so'zida ham sudya tomonidan ayolga tergov paytlarida ham, sud paytidagi tergovlar, surishtiruvlarda ham hammasini o'z bo'yniga olyapti. Qo'yib yuboringlar bu bolada, ayb yo'q deyapti. Bu shopirda ham, bu Abdulboriyda ham aybi yo'q bularda. Aybdor menman, yolg'iz aybdor o'zimman deyapti. Lekin hech kim inobatga olmayapti. Bundan kim manfaat topadi? Buni tushunib yetmayapmiz biz. Bu gapirayotgan gaplarim tuhmat emas. Har bir gapimga javob beraman. Har bitta gapimni isboti bor. Agar haqiqatdan meni aybim tuhmat qilyapti deydigan bo'lsa, viloyat prokuraturasidagi o'sha tergov paytidagi kamerani ko'taringlar. Olinglar, sud paytidagi audio video zapislarni olinglar, o'sha paytlarda onlayn bo'lgan sud. Olinglar ashini. Mana o'zingizlar bunga ishonch hosil qilinglar. Bunga qarab turib keyin hukm chiqaringlar. Adolat bu haqiqat. Bu bular uchun kerak emas, bu men uchun kerak bugungi kunda. O'g'lim uchun kerak bu narsa. Mayli qilgan jinoyatiga yarasha jazo bermaydimi? Nima qiladi buni aqli 18 yil yosh boraga sirok berib? Agar o'zi ko'rgan bo'lsa o'sha prokuror bilan sudya, demak bular ham qamalsin, bular ham tortilsin jazoga bo'lmasa. Mana men sizlarga haqiqatan u xotinni iqrorligi haqidagi audio zapisni taqdim qilaman sizlarga. Menga katta tushunmaganligim, umuman qo'lga sovuq qurol ushlamagan. Bu jinoyatni umuman qilmagan yigitni tushunishni qildi deb shu sababli berib o'zimni qarshi maqsadida, jonimni qarshi maqsadida bu bola hech qanaqa jinoyat qilmaganini men majburlab kelib o'zi tan jarohatini yetkazib, otasidan qo'rqitganman. Bu haqiqat. Men tushunmaganimda batafsil yozganman, nima uchun ruxsat qilib qo'yganini. Eshitinglar, o'zinglar xulosa chiqaringlar. U mas'ul shaxslar ustiga yopish kerak bo'lsa, boshqa tomondan chiroyli qilib yopsa ham bo'ladi-yu. Faqat nima og'ir jinoyatni kimidir bo'yniga ilish kerak, shu bilan katta moddiy manfaat bormi? Yo kimidir kreslasi yuqoriga ko'tariladimi? Hammanglarning bolalaringlar bor, farzand boqyapti hammasi. Xudodan qaytib qolmasin. Ulug' ayyom kunlarida xudodan qo'rqinglar.